Mamlakat opa. Bir minut hozir, bir daqiqa. Bir daqiqa. Bir daqiqa. Siz siz meni otimni bilasizmi? Assalomu alaykum. Ustoz. Qo'ziyev? Senmisan? Ha, qo'zi qo'ziyibman, ha. Nuqul ikki olarding. Dars pars qilmasding, ruchka olib kelmasding, daftarga вообще tutmasding. Men nima dedim senga? Men senga nima dedim? Sen odam podam bo'lmaysan demadim? Kim bo'lding mana? Kim bo'lding? Yo, men mana Kimnikini haydab yuribsan? yo yo o'zimniki, ustoz nima deganingiz? Nima qilay o'zingniki bo'lsa? Nima qilay? Hammada mashina bor. Menga desa samolyot minib kelmaysanmi? Men uchun o'sha qo'ziyib ikkichisan. E bar tashing ter. Tilim qursin, tilim qursin. Nuqul ikki qo'ygan bolalarim zo'r bo'lib ketyapti. 5 qo'ysammikan endi?